Bugun Beruniy tumanida g'alla yig'im terimi qizg'in palaga kirgan. Tumandagi Sarkob Olf qarorlar yig'ini hududida joylashgan Ayol Baxta fermer xo'jaligi yerlarida yetishtirilayotgan g'alla hosili ko'zdan kechirildi. Hozir shu haqda. Yoz mavsumida dehqon va fermerlar uchun yig'im terim ishlari boshlab yuborilgan. Agrotexnik tadbirlarning vaqtida amalga oshirilishi natijasida Beruniy tumanida 2022-yilgi g'alla hosili uchun ekilgan maydonlarda o'rim yig'im ishlari boshlab yuborilmoqda. Shu jumladan tumandagi Sarkob ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Ayol Baxti nomi ostida aholiga bug'doy yetishtirib, un mahsuloti bilan qisman bo'lsa-da ta'minlab kelayotgan fermer xo'jaligi rahbari ham yetishtirilayotgan g'alla hosilini ko'zdan kechirish maqsadida nabiralari bilan birgalikda fermer xo'jaligiga tashrif buyurdi va ish jarayoni qay tarzda olib borilayotganini nazorat qildi. Bu gal ona tabiat injiqlik qilmaganidan, bu yilgi hosil uchun ayni qulay havo bo'lgani natijasida albatta sermazmun g'alla hosili yetishtirilganini fermer ayol yuzida tabassum bilan ta'kidlab o'tdi. Fermerlarning ish jarayoniga nazar solar ekansiz, g'alla hosilini qay tarzda olishlariyu bug'doyni maydalash jarayonigacha bo'lgan mashaqqatlari orqali aholi uchun tayyor mahsulot hosil bo'lishining guvohi bo'lasiz. Ma'lumot o'rnida Beruniy tumanida 2022-yil hosili uchun 197 ta fermer xo'jaliklari va 2 ta klaster tomonidan 5000 gektar maydonga g'alla urug'i qadalgan bo'lib, o'rim yig'im mavsumi uchun 14 ta otryadlar biriktirilgan va 7350 tonna g'alla topshirish rejalashtirilgan.